Abu Tolibning xonadonida. Abu Tolib Hojun qabristonidan qaytganida ko'zlari tinimsiz oqqan yoshlardan qip-qizarib ketgan edi. O'z otasini, xossatan Abdulmuttalibdek tengi yo'q bir otani qora tuproqqa topshirish osonmi, axir? O'zi ham uy-joyli, kamolotga yetgan bir kishi, oila boshlig'i edi. Lekin ushbu achchiq damlarda o'zini himoyasiz qolgan yetim bir boladek his etdi. Bu hol uzoq davom etmadi. Uzoq davom etishi mumkin ham emas edi. Chunki o'ziki himoyaga muhtoj bo'lsa, himoyasi ostidagilarning, tom ma'nodagi yetim yesirlarning holi ne kechadi? O'sha kuni kechqurun Abdulmuttalibning uyida bo'lgan katta oilaviy yig'inda bir ovozdan Abu Tolib oila boshlig'i etib tayinlandi. Endi u Hoshim o'g'illari xonadonining rahbariga aylandi. Bu degani endi u otasining o'rnini egallagan edi. Farqi Abdulmuttalib Qurayshning barcha urug'lari tomonidan saylangan yuksak hurmat ko'rsatilgan bir mavqe sohibi edi. Abdulmuttalibning o'g'li va Hoshim o'g'illarining raisi o'laroq Abu Tolib ham otasidek obro' e'tibor, shon-sharafga sazovor bo'lishi uchun hali vaqt kerak. Otasining yo'lidan shaxdam odimlar bilan yurishi darkor edi. Shu haftada uning uyiga ko'chib o'tgan suyukli jiyaniga tom ma'noda chuqur mehr-muhabbat hissini tuyardi. Bu mehr-muhabbatning uch sababi bor edi. Hayotining ayni bahor chog'ida begona yurtda xazon bo'lgan sevimli ukasining o'g'li ekanligi, uning boshqa bolalarnikiga o'xshamagan mukammal bir odob va tarbiyaga egaligi. Bularga qo'shimcha tarzda buyuk Allohning uni o'ziga xos bir muhabbat bilan sevdirishi. Abu Tolib bir kuni shu xususda xotini Fotimai Asadiyaga gapirdi. Otam bu bolani deb devona bo'lar, usiz turolmas edi. Endi bu holat menga o'tganga o'xshaydi. Menimcha uning taqdiri o'ziga xos bo'lishi kerak. Biz bu taqdirning xizmatchilarimiz, dedi. Fotima ham uning fikrini tasdiqladi. To'g'ri gapiryapsiz, Abu Tolib. Men ham shunday holatni boshdan kechirmoqdaman. Hatto o'z bolalarimdan ham ortiq ko'raman shu Muhammadni. Ba'zan o'ylab qolaman va o'zimdan so'rayman. Ajabo, tuqqan onasi Omina ham bu go'dakni menchalik sevganmikan, yaxshi ko'rganmikan? Bu haqda sizning fikringizga tamomila qo'shilaman. Dar haqiqat uning uchun tayin etilgan alohida taqdir bo'lsa kerak. Biz ushbu taqdirning xizmatchilari, ammo sharafli xizmatchilarimiz. Umrim bo'yi shu go'dakka xizmat qilsam ham aslo og'rinmayman. Fotima xonim kunlar o'tgani sayin o'z fikrining naqadar to'g'ri ekanligiga tobora ko'proq ishonch hosil qilardi. Chunonchi, bu go'dak uxlaydigan yotoq, u o'tirgan xona, kiygan ko'ylagi, mushki ambarlar singari xushbo'y hid taratardi. O'z bolalari o'rnidan qovog'i solingan, ko'zlari shapaqlangan va ko'pincha tajang bo'lib turganlari holda Muhammad uyqudan turganida ko'zlari top-toza, yuzi gul suvi bilan chayilganday tiniq bo'lardi. Bu bolalari och qurt qumisqalarday dasturxonga hujum qilardilar. U esa hammaning dasturxon atrofiga o'tirishini, ovqatga avval kattalar qo'l uzatishini kutardi. Ovqatni shoshib pishib, talashib emas, hatto
kattalarga o'rnak bo'ladigan darajada odob va kamtarlik bilan yeydi. Qizi Ummu Xoniyning o'g'li Oqil va boshqa bolalarining ham unga o'xshashini na qadar istashini bilsangiz edi. Hammadan qizig'i, bu go'dakning shu qadar go'zal axloq va odob tarbiya va kamtarlikni kimdan, qayerdan o'rgangani edi. Chunki shu kungacha xuddi ko'chmanchilardek hayot kechirdi. Endigina 8 yoshga to'lishiga qaramay, 3ta boshqa oilada tarbiya topdi. Avvalo Sa'd ibn Bakr qabilasida Halimalarning, so'ngra onasining va nihoyat bobosining qaramog'ida bo'ldi. 3ta boshqa oilada tarbiyalanishining ijobiy emas, odatda salbiy ta'siri bo'lishi kerak edi. Shunday muhitda o'sishiga qaramay, hamma qatori bir bola bo'lishining o'ziga ham katta gap edi. So'nggi 2 yil davomida qaramog'idalik chog'ida bir so'zi ikki bo'lmadi. Yetim bir bolaning bunday sharoitda tantiq, injiq va o'jar bo'lib ketishi turgan gap edi. Shunga qaramay, kattalarning havasini keltiradigan darajada odobga ega bo'lganini e'tirof etish sira ham mubolag'a emas. Bir necha er-xotin orasida shunday suhbat bo'lib o'tdi. Bir narsani sezyapsizmi, ey Abu Tolib? Xo'sh, nima ekan, ey amakimning qizi? Uyimizga kun sayin baraka kirmoqda. Muhammad uyimizga kelgan kundan beri dasturxonda tortilgan ovqat kam bo'lsa ham hammaga yetmoqda. Ha, gaping to'g'ri, xotin. Bu o'zgarishni men ham anchadan beri sezib yuribman. Ochig'ini aytsam, Muhammadni bu yerga olib kelayotganimda uyimizning torligi meni o'ylatib qo'ygan. 2 luqma kam ovqat yeymiz endi degan edim. Ammo aksincha, dasturxon atrofidan oldingidan ham ko'ra to'yibroq turmoqdamiz. Shunday emasmi? Men shunga aminmanki, Muhammad uyimizga o'zi bilan birga baraka ham olib keldi. Kecha uni Zubayr uyiga olib ketganida dasturxonga har kungiday ovqat qo'ydim. Bolalar to'ymadilar. O'zim ham yarim och qoldim. Abu Tolib xotinining so'zlarini tasdiqladi. Uyimizga barakaning kirishi bevosita jiyanim bilan bog'liq ekanligiga endi shak shubha yo'q. Shu kundan keyin dasturxon atrofiga o'tirgan bolalarning ovqat kelishi bilan shoshib pishib qo'l uzatishlariga chek qo'yildi. Abu Tolib bu masalada o'z bolalariga sira ham muruvvat qilmas. Shoshilmang, oldin Muhammad kelib o'tirsin der. Ovqat yeyishni oldin unga boshlatib, so'ngra bolalarining dasturxonga qo'l uzatishiga ruxsat berar edi. Bir kuni Fatima xonim dasturxonga bir kishi zo'rg'a to'yadigan miqdorda ozgina sut qo'ydi. Sut ichib bo'lingach, ovqat tortilishi kerak edi. Har doimgidek avval nur yuzli Muhammad ichdi, ammo sut hali veri tugaydiganga o'xshamasdi. Dasturxondan hamma to'yib turgandan keyin, hamma yana bir kishiga yetadigan miqdorda sut hech qo'l tekkizilmagandek turardi. Nigohlar bir-birlari bilan to'qnashdi. Ma'noli qarashlar bilan bir-birlarini angladilar. Ummu Ayman uning ovqatga bo'lgan qiziqishi haqida shunday degan edi. Bolaligida biron marta ochlikdan yoki chanqoqlikdan shikoyat qilganini eshitgan emasman. Ertalab bir qultum zamzam suvidan ichardi. Unga ovqat berish uchun chiqqanimizda yegim kelmayapti, qornim to'q deb javob berardi. Abu Tolib jonidan ortiq suygan jiyanining oilaga moddiy kulfat keltirmasligiga
aksincha moddiy yordam keltirganiga qat'iy ishonch hosil qildi. Ba'zan o'zi uchun solingan o'ringa suyukli jiyanining kelib yotganini ko'radi. Bu holni kulimsirab qarshilaydi. Ba'zan o'zi ham uning yoniga cho'ziladi. Muhammadning yoqimli hidiga mast bo'lib uyquga ketadi. Abu Tolib mehr muhabbati ziyodaligi bilan ham otasining o'rnini egallay boshladi. Kun sayin jiyaniga bo'lgan mehrining ortib borayotganini oddiy so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. Ertangi kunning eng buyuk kishisini yolg'iz qoldirishni istamagan buyuk Alloh Abdulmuttalibdan so'ng bu dafa Abu Tolibni ko'nglini unga bog'lagan mehr otashini uning yuragida yondirgan edi. Jiyani bo'lmasa, o'z farzandlari bilan ovuna olmas, yuragi siqilib ketar edi. Oyog'iga biror tikan kirsa-ya, yoki boshidan oftob o'tib gul yuzini kuydirsa-chi, yoki bolalarimdan birontasi qo'pol muomala qilsa-ya, yoki mahallaning beodob bolalari uni hasra qilishsa-chi, kabi miyasidan o'tgan ming xil fikrlar ichini kemirar, ko'z oldida bo'lmasa bezovtalanaverar, hech xotirjam bo'lolmas edi. Qisqa muddat yonida bo'lmasa, ko'ngli ham u bilan ketar. U qoshiga kelgach yengil nafas olar va qalbi osoyishta topar edi. Xoh Abdulmuttalibning, xoh Abu Tolibning bo'lsin, unga nisbatan mehr, shafqat va marhamat tuyg'usi bir otaning o'z farzandiga bo'ladigan mehr muhabbatidan ham ortiq edi. Abdulmuttalibning o'g'illari ichida salobati va tadbirkorligi jihatidan eng ko'p o'xshashi Abu Tolib edi. U aka-ukalarining eng kattasi emas edi. Eng kambag'ali edi, desak ham xato bo'lmas. Ma'lumki, bir nechtagina tuyasi bor edi. Ana shu tuyalarning sutini iste'mol qilib kun kechirardilar. Tijorat ishi bilan kamdan kam shug'ullanar, ro'zg'or uchun zarur miqdordagi mablag' topib kelar edi. Ammo yuragi keng, ko'ngli boy edi. Hech kimga hasad qilmasdi. Ko'p kishilar ortiq darajada ruju qo'ygan ichkilikning tomchisini ham og'ziga olmas. Zino bilan hech ishi bo'lmagan edi. Bu jihatdan ham otasi bilan ayni bir fikrda edi. So'zlari e'tiborga loyiq, bema'ni gap va behuda ishdan qochar, ojizlarga yordam berar, mazlumlarni himoya qilar, ezilganlarga hamdard bo'lar edi. G'ariblarga yo'l ko'rsatar. Mana shu sabablar tufayli undan boyroq, yosh jihatidan kattaroq bo'lgan akalari u yoqda qolib, Hoshim o'g'illari uning atrofiga to'planishni ma'qul ko'rdilar. Uni o'zlariga oila boshlig'i etib sayladilar. U albatta aynan Abdulmuttalibning o'zginasi emas edi, ammo asta-sekin otasining izidan ergashib borayotgan edi. Bu ketishda butun Makka xalqi hurmat qiladigan bir hokim bo'linki ham turgan gap edi. Mansab va martabaga uni qiziqtirmas. Zotan uni ota yo'lidan boshlayotgan sabab ham shu edi. Eng kamida Hoshim o'g'illarining boshlig'i va yetakchisi bo'lgan Abu Tolib jiyaniga to'ygan beqiyos mehr muhabbati bois bolaga aylanar, uni xursand qilish uchun har qanday fidokorlikka tayyor edi. Shu ma'noda Fatima xonim ham hojasi Abu Tolibdan sira qolishmasdi. Bu shunchaki bir musofirga ko'rsatiladigan izzat ikrom yoki bir yetimga taskin berishlik emas, ayniqsa
nazokatlilikning namoyishi emas edi. Ishq otash darajasidagi zo'r bir muhabbat edi. Yuragida ona o'z farzandiga nisbatan tuyadigan pokiza tuyg'ular jo'shardi uning qalbida. Fatima xonim o'z bolalaridan oldin uni yuvintirar, sochlarini tarar, o'rnini solib berar edi. Har doim unga sidqi dildan mehr bilan xizmat ko'rsatardi. Chunki u kelgan kunidan beri o'z bolalariga o'xshab yiqqanini tuzatib tashlamadi. Aytilgan gapga quloq soldi, berilgan savolga hozir javob bo'ldi. Buyurilgan ishni so'zsiz bajardi. Janjal to'polon qilmadi, shovqin solib uyni boshiga ko'tarmadi. Farishtalardek ruhi pok, yuzi nurli, kiyimlari ozoda. O'z bolalari ertalab kiyib chiqib ketgan kiyimlarini kechqurun chang tuproqqa belab, kir-chir qilib kelar ekanlar, uning top-toza gulday ochilib kelishiga nima desa bo'lardi. Chaqirilmasa ham yangasiga yordam berish uchun yugurib kelishi, oldindan xuddi nasihat qilingandek aqlga, mantiqqa uyg'un ravishda ish tutishi uni sevdirmay kimni sevdirsin? Yana ayni mahalda buyuk yaratuvchi Fatimaning qalbiga ham hokim bo'lganligini unutmaslik lozim. Abu Tolib qayerga borsa jiyanini ham birga olib ketar, doim yonida bo'lishini istar edi. Ertalab uyg'ongani zahoti uning uyqudan turgan turmaganini tekshirardi. Uyg'onadigan paytini sabrsizlik bilan kutardi. Bulutlarga qilingan ishora. Bir yoz mavsumi bu diyorlarga qurg'oqchilikni keltirdi. Odamlar har kuni ertalabdan osmonga tikilishar, bir parcha bulut ko'rinib qolarmikan deb umid qilishar edi. Oqshom tushib, qosh qorayganda yana bulutsiz, yomg'irsiz o'tgan kuni uchun g'am anduh, Ka'baning atrofini o'rab turgan son sanoqsiz butlar endi biror ishga yaramaydi degan tushuncha tobora ko'proq kishilarning ongini egallay boshladi. Kunlardan bir kuni boylardan birining eshigi ochilib, undan bir qul chiqdi. Qo'lida bir tovoq to'la qaymoq bor edi. Ka'ba tomonga to'g'ri yo'l oldi. Yuzida aks etayotgan ifodani tushunish qiyin edi. Yuragi siqilgan, istagan narsasiga erisha olmagan bir kishiga o'xshar edi. Ka'bagacha keldi. Bir to'da butlarning orasiga o'tdi. Xo'jayini ismini aytgan butning qoshiga bordi. Tovoqning uning oldiga qo'ydi va orqasiga qayrildi. Bu qaymoq xo'jayinim tomonidan yomg'ir yog'ishiga shafoatchi bo'lar degan umidda bu butga berilgan bir poradek gap edi. Ehtimol bu qaymoqning hurmati uchun yer ko'kning egasi bo'lgan ulug' mavloga yolvorar, yomg'ir yog'dirish izmini olar. Qul qup-quruq jonsiz toshning oldiga istar istamas qoldirgan qaymoqdan hech ko'zini uzolmasdi. Shu tariqa 15 qadamcha orqaga yurdi, o'tirdi. Juda g'amgin edi. Bu birinchi marta kelishi emasdi. Shu kungacha qanchadan qancha tansiq noz-ne'matlardan olib kelgan bu jonsiz toshning oldiga yuragi achisha-achisha qoldirib ketgan. Umri bo'yi jon dili bilan xizmat qilgan bu uyda o'sha xoshchalik qadri hurmati yo'q edi uning. Shu tovoqda keltirgan qaymoqdan na biron marta tatib ko'rgan va na tatib ko'rishni uchun bunga taklif etilgan.
Qaymoq o'rniga yegan kaltaklarining esa son sanog'i yo'q. Yelkasida yegan kaltaklarining qator qator izlari bor. Doimo beminnat xizmat qilgan, xizmati evasiga xo'rlangan, kamsitilgan, urib do'pposlangan. Holbuki bu jonsiz toshning u oilaga bergan hech qanday foydasi yo'q. Ammo dunyo qarashi tor bo'lgan xo'jayini har safar fursati kelganda eng tansiq noz ne'matlarni unga jo'natishdan tiyilmas edi. Mabodo eshitib qolsalar, qamchilar ostida o'ldirib yubormasliklariga ishonchi yo'q bo'lmasa, o'tirib bu qaymoqni mazza qilib yeyishga rozi edi u. Ammo yurak yuragigacha singib ketgan qo'rquv hissi bunga yo'l qo'ymadi. O'tirib, g'am, anduh va hasrat bilan qaymoqqa qaray boshladi. Ko'p o'tmay yugurib kelgan bir kuchuk qaymoqni to'yib zo'r ishtaha bilan paqqos tushirdi. Saldan keyin oyog'ini ko'tardi va butning ustini bulg'ab yana yugurib ketdi. Qulning butun vujudi titrab ketdi. Yuragiga muzday suv sepgandek bo'ldi. Ichi yondi. Chunki og'zining suvi oqa-oqa hidlab-hidlab keltirgan, ammo bir luqma olib yeyishga ham jur'at qilolmagan qaymoq bir kuchukning nafsiga yem bo'lgan edi. Ammo shundan keyin itning tap tortmay butni xo'rlab ketishi unga berilgan jazo, undan olingan o'chday ta'sir qildi. Turli bema'ni odatlarga boy bu shaharda qanchadan qancha oziq-ovqat, sovg'a-salomlar butlarga hadya etilar. Ammo noz-ne'matlarning huzurini daydi mushuklar u itlar ko'rar edi. Erta tongdan boshlab u kun bo'yi, ba'zan kechalari ham qoshlariga kelib sajda qilib yomg'ir so'raganlar yetarli darajada yolvorganliklariga lozim bo'lgan darajada iltijo etganliklariga ishonch hosil qilgan u yerdan ketishar. Ammo kelganlarida qanchalik loqayt va sokin bo'lsalar, ketganlaridan keyin ham shunchalik hissiz qolgan butlarning ustilarini xo'llab ketadigan itlarni quvib yuborishga ham ojiz bo'lgan tosh parchalari ekanliklariga yo aqllari yetmas yo parvo qilmas edilar. Berilgan hadyalar, qilingan noz niyozlar hammasi bekor ketdi. Ko'kda hamon na bir parcha bulut, na yomg'irdan darak bor edi. Yer yana suvga chanqoqligicha hasrat ichida qoldi. Hayvonlar ochlikdan azoblanib, suvsizlikdan qiynalib qolaverdilar. Qayerda bir suhbat yoki yig'in bo'lsa, yagona muammo qurg'oqchilik edi. Qo'ldan kelgan barcha choralar sinab ko'rilgani, ammo hech qanday natijaga erishilmagani bahs etilar. Ilohlarning ko'ngillarini ololmaganliklaridan so'zlashar edi. Bu orada 2 yilcha oldin Abdulmuttalibning Abu Qubaysda o'qigan yomg'ir duosini esladilar. Hozir oramizda bo'lsa edi, yana yomg'ir duosiga chiqishni taklif etardik deganlar bo'ldi. Axiri Hoshim o'g'illarining yo'lboshchisi Abu Tolibga iltimos qilishga qaror berildi. Nima bo'lganda ham Abu Tolib Abdulmuttalibning o'g'li edi. Uning qoni jo'sh urardi yuragida. Abu Tolib uyiga kelgan bir qancha quraysh qariyalarning iltifot bilan ichkariga taklif etdi. Salomlashdilar. Kelganlardan biri, sening huzuringa bosh urib kelishimizning asl sababi, ey Abu Tolib, yomg'ir duosiga chiqishingni so'rashdir.
O'zing ham ko'rib turganingdek, suvsizlikdan qurilayotirmiz. Suvsizlikdan qirilayapmiz. Hayvonlarimiz holdan toydi. Biz uchun yomg'ir duosiga chiqsang qanday bo'larkan, a? Abu Tolib bu taklifni o'rinli deb topdi. Bajonidil roziman. Ammo bizning kuchimiz duodan boshqasiga yetmaydi. Saldan keyin uyidan chiqdi. Yoniga suyukli jiyanini olib yo'lga tushdi. Ka'baga keldi. Ka'baning devoriga suyandi. Boshini ko'tardi va duo qila boshladi. Xalq unga qo'shilib takror-takror amin deb turdi. Har doimgidek bu kun ham osmon bulutsiz edi. Duo qabul bo'lgan taqdirda 2-3 kun ichida yomg'ir yog'ishi mumkin edi. Abu Tolib butlarga emas, Janobi Haqqa iltijo qilardi. Zotan ular Janobi Haqning borligini tan olishar, butlarni esa Alloh taolo bilan odamlar o'rtasidagi vositachi doimiy homiy deb bilar edilar. Shu asnoda Abu Tolibning yonidagi ma'sum go'dakning ham qo'llarini ko'tarib, barmoqlari bilan ko'kka ishora qilgani ma'lum bo'ldi. Bu ishora bilan ko'kda ko'ringan bir narsani ko'rsatardimi? Yoki buyuk yaratuvchi tomonidan ko'tarilgan edimi bu qo'lchalar? Bu haqda hech kim bilmaydi. Ammo yaxshilab qaraganlarida Muhammad barmog'i bilan ko'rsatgan tomonda bir bulutning ufqdan oshib o'tgani va shamol tezligida ilgarilab kelayotgani ko'rindi. Orqasidan takror va paydo bo'lgan bulutlar uni ta'qib eta boshladilar. Ko'p o'tmay Makka ustini qora bulutlar qopladi. Abu Tolib hali duosini tamomlab ham ulgurmagan edi. Pastga tushgan bir necha yomg'ir tomchisi shodlik qichqiriqlariga sabab bo'ldi. Baland ovozda yangrayotgan amin so'zlari bu safar sevinchga to'la edi. Yomg'ir duosi uchun to'planganlarni yomg'ir tarqab ketishga majbur etdi. Yuzlardan oqayotgan tomchilar yomg'ir suvi edimi yoki shodiyona ko'z yoshlarimi, buni farqlash qiyin. Garchi duoni Abu Tolib o'qigan bo'lsa-da, Qodir egamiz yomg'irni kimning hurmati uchun berdi? Abu Tolib bu savolning javobini juda yaxshi bilardi. O'sha kecha ko'pgina oilalarda Abu Tolibning duoga chiqqani to'g'risida bahs yuritildi. Zotan duoni boshidan oxirigacha o'z quloqlari bilan eshitganlar bor edi. Ular Abu Tolibning qayta-qayta Allohim ushbu ma'sumning hurmatiga, Allohim bu yetim hurmati deya yonida nurli go'dakning shafoatchi qilganidan xabardor edilar. Ulardan biri nima bo'lsa ham u bola barmoqlari bilan ko'kka ishora qilgach bo'ldi. Go'yo ko'kdan bulutlarni bu yoqqa chorlagandek ko'rindi menga, derdi. Boshqasi, bu bolada bir gap bor. 2 yil oldin Abdulmuttalibning duosini eshitgan edim. U ham bu yetim hurmatiga deb duo qilgan edi, dedi. Ayollardan biri. Xo'sh, butlarimizchi? Butlarimiz nima qildi, deb so'radi. Nima qilardilar? Hech narsa, dedi uning eri. Boshqa biri yanada ochiqroq qilib aytdi. Ya'ni tosh qotib turaverdilar. Tashqarida yomg'ir hamon seldek quyardi. Bir kuni Makkaga mashhur bashoratchi keldi. Kishining yuzidagi, qo'llaridagi yo'llarga qarab uning kelajagi haqida ma'lumot berardi. Har kim bolasini uning huzuriga olib kela boshladi. Unga ko'rsatishdi. Gaplarini jon quloqlari bilan tinglashdi. Abu Tolib ham jiyani bilan birgalikda kelgan edi. Bu yerda ularning ham kelishi tasodif edimi yoki Abu Tolib jiyanida zohir bo'lgan va kun sayin oydinlashayotgan ustuvor xislatlar haqida gapirib, bu odamning qanday ma'lumot berishiga qiziqqanmidi? Bu narsa bizga qorong'u.
Bashoratchining atrofi xuddi ari uyasiga o'xshardi. U Hoshim o'g'illarining yetakchisi Abu Tolibning ham yonida bir bola bilan kelganini ko'rdi. Darhol ishini yig'ishtirib, ularga o'girildi. Ammo atrofdagilar uni o'z holiga qo'yadigan emasdilar. Abu Tolib olib kelgan bolani o'tkazib yuboringlar mening yonimga. Onang qoqindiq, bolam. Abu Tolibning navbati hali kelganicha yo'q. Mening nevaramni ko'rib qo'y. Axir uning yonidagi bolada g'aroyib xislatlarni ko'ryapman. Tushunarli, lekin bizning ishimizni ham ertaga qoldirma. Abu Tolib bashoratchining to'satdan jiyaniga o'girilgani va boshqa bolalarni ko'rishdan qo'l siltaganini ko'rgach, yana biror zarari tegmasin deya jiyaniga qayrildi. Qani o'g'lim, sen uyga boraveringchi, dedi. Bu odam har ikki gapning birida Abu Tolib qayerda deb so'rardi. Birdan uni ko'rib qoldi. Qayerdasan ey Abu Tolib? Ko'rib turganingdek shu yerdaman. Yoningdagi bola qani? Uyga jo'natdim. Bashoratchi o'rnidan turdi. Abu Tolibning qo'lidan tutib bir necha odim chetga olib o'tdi va u bolaga diqqat bilan qara. Shuni yaxshi bilginki, u oddiy bir bola emas. Voyaga yetganda ham oddiy inson bo'lmaydi, dedi pichirlab. So'ngra Abu Tolibga qattiq tikildi. Qasam ichaman, qayta qayta qasam ichib aytamanki, so'zlarim to'g'ri chiqadi, dedi.